ekstraktiv institutdan inklyuziv institutga o'tishni aniq bir formulasi yo'q. Muallifler ham bu narsani e'tirof etishadi. Kashfiyot jarayonining asosiy qismi chiqib ketadi-da. Hayot o'z yo'liga, ya'ni siyosat o'z yo'liga. Qozog'istonning amaldagi prezidenti to'g'ri xulosalar chiqardi, ya'ni natijani ko'rdi-da, o'zini vakolatini chekladi. Ma'lumki, bu o'zi qaysir ma'noda burilish nuqtasini kelgan edi hisoblaymiz-da. Umuman postsovet davlatlari uchun o'sha rejimni savol ostiga olish mumkin bo'lgan insonlarni yetishtirish manfaatlari bo'lmaydi-da. Shuning uchun ham ekstrakt institutlar sharoitida sifatli ta'limni rivojlantirib, keyin bu inklyuziv institutga o'tishi mumkinmi desa, bunga men shubha bilan qarayman. Qiyin narsa. Ekstrakt institutlar ta'limga nima uchun e'tibor beradi? Ya'ni o'zini legitimligini kuchaytirish uchun e'tibor beradi. Ekstrakt institutlar sharoitida qanaqa bo'ladi? Odatda davlat ko'p sohada najotkor sifatida ko'riladi. Ya'ni shunaqa singdirishga harakat qilinadi. Bizni ish bilan ta'minlab turgan davlat degan tushuncha bor-da odamlarda. Davlatmi, elitami? Ko'pincha davlat bilan elita bitta narsa deb tushuniladi bu holatda. Elita o'zini davlat sifatida ko'radi. Davlat jamiyat rivojlanishiga xalaqit bermaydigan darajada bo'lishi kerak. O'zini vakolatini suiiste'mol qiluvchi qatnab ijro etuvchi hokimiyat deydi-da, chunki uni qo'lida moliya bo'ladi, uni qo'lida huquqni muhofaza qiluvchi propaganda, ta'lim bo'lishi mumkin. Shu resurslar katta qismi shunda bo'ladi. Shuning uchun ham uni tiyib turuvchi tizimlarni joriy mexanizmlar joriy eta olishsak bo'ldi. Ya'ni bu yerda Ajmola Robinson shuni ko'rsatib berishganki, bu aslida jiddiy ilmiy tadqiqotlarga asoslangan kitob. Bitta fikr bor-ku, siyosat bu siyosat o'yin deydigan tushuncha bor-ku. Sekin-sekin orqaga qaytish bo'yapti. Ya'ni iqtisodiy o'sish ancha sekinlashdi. Bundan maqsad, ya'ni unga qancha kamroq siyosatga odam qiziqsa, shuncha boshqarish oson bo'ladi. Inklyuziv iqtisodiy institutlar ekstraktiv institutlarga qaraganda resurslarning ancha adolatliroq shaklda taqsimlanishiga olib keladi. Shu tariqa inklyuziv institutlar ko'pchilik aholiga huquq va imkoniyatlar beradi. Natijada hatto hokimiyat uchun kurash borasida ham imkoniyatlar nisbatan tenglashadi. Ushbu so'zlar James Robinson va Darma Ajmo'g'lining mamlakatlar tanazzuli sabablari kitobi to'g'risida edi. Assalomu alaykum. Azizlar, siz Xabar.uz'ning intervyu dasturini tomosha qilmoqdasiz. Bugun biz Darma Ajmo'g'li va James Robinsonlarning mamlakatlar tanazzuli sabablari kitobi haqida suhbatlashmoqchimiz. Studiyamizga bugun siyosatshunos Jahongir Akramov va iqtisodchi Bekzod Alimov taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kiringlar, suhbatimizni bir oddiyroq savoldan boshlasak. Dastlab shu asarni o'qib chiqqaningizda asar sizlarda qanday fikrlarni qoldirgan? Rahmat. Kim bilan boshlaydi? O'zbek siyosatshunoslari, o'zbek iqtisodchilari, o'zbek sotsiologlarga kerakli kitob ekanligini dedim. Ya'ni umumiy ommaviy tilda islohotlarning ahamiyatini, siyosiy institutlarni, eng asosiysi mana keling ochiqlanish kerak, mana oldinlab aytishimiz mumkinki, demokratiyaning nima uchun kerakligini yozib berganda bu kitobda, ya'ni siyosiy bir-birini tiyib turuvchi. Shuning uchun bu kitobni dastlab o'qiganimda bu butun dunyo uchun nima uchun bestsellerga aylanganini his qilganman va bu kitobni o'shandan so'ng barcha shogirdlarimga, barcha do'stlarimizga, tanishlarimizga shu kitobni o'qishni birinchi o'rinda tavsiya qiluvchi eng asosiy kitoblar 5 taligiga o'zim doim tavsiya qilaman deb 5ni dastlab top 5 deyman. Mana shu dastlab shu 5 ta kitobni o'qdim. O'shalardan biri shu kitob aylangan. Hayotimdagi eng kerakli kitobni o'qigan 5 ta kitobdan biri deb o'sha siz belgiladi. Men bu kitobni o'qiganimda birinchi ya'ni kelgan fikrlardan ya'ni yaxshiroq tushunib yetgan narsam bu siyosiy omillarni qanchalik muhimligi. Ya'ni avvalan bu borada biroz fikrlarim bor edi, lekin bu kitob o'qigandan keyin ancha bu haqida fikrlarim tartibga solinmagan, ya'ni tartibga kelgan. Ya'ni bizda ba'zi narsalar masalan klishega aylangan bir gap bor. Avval iqtisod, keyin siyosat deyiladi. Bu ko'pincha noto'g'ri tushuniladi. Aslida masalan unda maqsad boshqa bo'lishi mumkin degan, lekin bu ko'pincha nima tushuniladi? Siyosiy anaqa hayot o'z yo'liga, ya'ni siyosat o'z yo'liga. Iqtisod agar yaxshi bo'lib mamlakat rivojlansa, keyinchalik masalan siyosiy o'zgarishlar bo'lishi mumkin degan yangi tushunchalarga olib kelishi mumkin. Menda buni tushunib yetganim aslida avval siyosat, keyin iqtisod desa bu masalan to'g'riroq bo'ladi. Bu yerda qaysi biridan ustunligi haqida emas, ya'ni bu masalan siyosat iqtisoddan ustun degan ma'noda emas yoki birlamchi degan ma'noda emas. Aynan o'zgarishni siyosiy o'zgarishlardan boshlasa, masalan siyosiy institutlarni oldin o'sha keragidek shakllantirib olsa, inklyuziv, undan keyingina iqtisodiy institutlar o'sha istalganday, ya'ni inklyuziv shaklda bo'lishi mumkin, rivojlanishi mumkin degan narsani tushunib yetganman. Kitobda mamlakatni boy yoki kambag'al bo'lishiga asosiy sabab
ekstraktiv ve inklüziv siyasi institutlar misol keltiriladi. Ekstraktiv ve inklüziv institutlarının bir-biridan farkı nimada? Ular mamlakatni taraqqiyotiga qanchalik hissa qo'shadi? Xo'p, endi birinchi bo'lib institut nima ekanligini tushunmoqda. Ya'ni iqtisodiy tilda, ya'ni iqtisodchilar institutlar degan nimani nazarda tutishadi? Ya'ni bu yerda Ajmal Robinson ham nazarda tutgan narsa, institutlar degani bu turli o'sha rasmiy va norasmiy jamiyatdagi tartib-qoidalar. Ya'ni o'sha jamiyatdagi siyosiy va iqtisodiy hayotni shakllantiruvchi o'sha qoidalar majmuasi desak bo'ladi. Ve o'sha insonlarning jamiyatni o'sha tartib-qoidalarga bo'ysunishini ta'minlovchi mexanizmlar majmui bu institutlar deb ataladi. Endi institutlar Ajmal Robinson ikkiga bo'lishadi, inklyuziv va ekstraktiv. Inklyuziv institutlar nima? Bu inklyuziv institutlar degani jamiyatni keng qatlamini, ya'ni ko'pchilik aholini qamrab oladigan institutlar, ya'ni ko'pchilik aholini o'sha siyosiy va iqtisodiy hayotda faol ishtirok etishiga undaydigan va bunga imkon yaratadigan institutlar. Bular inklyuziv institutlar bo'ladi. Ekstraktiv institutlar esa uni teskarisi, ya'ni u yerda ekstraktiv institutlar faqatgina kichik bir guruhga o'sha kuch-qudratni, boylikni o'zlashtirishga yoki o'z qo'lida to'plashga imkon beradigan va aholining katta guruhlarini bundan o'sha siyosiy va iqtisodiy hayotda ishtirok etishdan mahrum qiladigan yoki yetarli darajada ishtirok etishiga to'sqinlik qiladigan institutlar bu ekstraktiv institutlar. Endi ekstrakt institutlar farqini tushunib oldik. Inklyuziv bilan ekstrakt institutlar qanday qilib o'sha iqtisodiy rivojlanishga ta'sir qiladi? Mamlakatning iqtisodiy rivojlanishiga. Ya'ni bu yerda Ajmal Robinson shuni ko'rsatib berishganki, bu aslida jiddiy ilmiy tadqiqotlarga asoslangan kitob. Jiddiy o'sha ilmiy tadqiqotlar asosidagi xulosalarni bu yerda endi misollar orqali tushuntirib berishadi. Va bu yerda ko'rsatilgan narsa shu, inklyuziv institutlar mamlakatni o'sha rivojlanish uchun, iqtisodiy rivojlanish uchun kereklik bo'lgan rag'batlarni yuzaga keltiradi. Ya'ni mamlakat iqtisodiy rivojlanishi uchun, masalan, iqtisodiy o'sish uchun nima kerak? Investitsiya qilinishi kerak. Juda ko'p sohalar. Ta'limdan boshlab, infrastruktura va boshqa iqtisodiy hayotni tashkil qiladigan ishlab chiqarish omillari barchasiga investitsiya qilinishi kerak. Undan tashqari innovatsiyalar kerak, ya'ni doimiy o'sha g'oya, texnologik o'zgarishlar, yangiliklar, innovatsiyalar bo'lishi kerak va bularni yaratishga jamiyatda ko'pchilik insonlarda rag'bat bo'lishi uchun inklyuziv institutlar bo'lishi kerak. Inklyuziv institutlar sharoitlari, inklyuziv institutlar qanaqa bo'ladi? O'sha masalan misol keltiradigan bo'lsak, raqobatli bozor sharoiti. Bu inklyuziv iqtisodiy institutlarga misol. Masalan, raqobatli bozormi yoki monopoliyami? Bu masalan inklyuziv va ekstrakt iqtisodiy institutlarga misol bo'lishi mumkin. Yoki masalan mulk huquqi himoyasi, ijtimoiy himoya mexanizmlari mavjudligi masalan, sud huquq tizimi masalan. Bular o'sha inklyuziv institutlarga misol bo'lishi mumkin. Ya'ni agar inklyuziv o'sha o'yin qoidalari barchaga bir xil bo'lsa, mulk huquqi masalan himoyalangan bo'lsa va o'sha raqobat sharoiti bozorda ta'minlangan bo'ladigan bo'lsa, halol raqobat, demak bu o'sha insonlarda birinchidan kelajakka ishonchni va bu tufayli o'sha investitsiya va innovatsiyaga bo'lgan rag'batni kuchaytiradi va iqtisodiy o'sishga bu demak driver bo'lib xizmat qiladi. Ekstraktiv institutlarda esa aksincha bu to'sqinlik qiladi ekstraktiv institutlar iqtisodiy o'sishga, chunki bular insonlarni investitsiya qilishga, innovatsiya qilishga bo'lgan rag'batni yo'qqa chiqaradi. Masalan, inson agar birinchidan ekstraktiv institutlar sharoitida nima bo'ladi? Jamiyat va davlat o'rtasida ishonchsizlik kuchayadi, korrupsiya kuchayadi, rent seeking degan narsa bor, ya'ni rent ilinji da harakat qilish deydi. Buni ya'ni masalan o'sha mavjud siyosiy yoki iqtisodiy holatdan foydalanib o'zini boylik orttirib olish yoki o'sha o'zining foydasini orttirishga intilish, bu o'sha rent seeking deganingizda bu narsalar kuchayadi ekstraktiv institutlar sharoitida. Va bu nima bo'ladi? Birinchidan ishonchsizlik tufayli odamlar kelajakka ishonmaydi. Masalan, ta'limga investitsiya qilmasdan ertaga o'qiganim bilan men hech narsa bo'la olmayman. Men o'qimagan, lekin tanishi bo'lgan odam bemalol ishini topib ketadi degan narsa bo'lgandan keyin albatta ta'limga bo'lgan rag'batni yo'qqa chiqaradi. Boshqa ertaga masalan mulk himoya qilinmagan, masalan investitsiya qilsam ertaga nima bo'lishi noma'lum. Pul masalan bemalol tortib olinishi mumkin, mulkim tortib olinishi mumkin. Yoki investitsiyadan olgan o'sha keladigan daromadimni bemalol olib qo'yish mumkin, olib qo'yilishi mumkin va bunda men hech kim himoya qilmaydi degan narsa bo'lsa, o'z navbatida investitsiyaga bo'lgan rag'batni o'ldiradi. Ya'ni o'z-o'zidan iqtisodiy rivojlanishga bo'lgan asosiy iqtisodiy rivojlanish drayverlarini yo'qqa chiqaradi. Ya'ni asosiy g'oya shu. Hozir bizdagi ekstraktiv va inklyuziv institutlar bir-biridan farqini bemalol asosda berdik iqtisodiy tilda va bu jihatdan men hozir buni siyosiy jihatdan tushuntirib bermoqchi edim.
Doğru ya, aytdilar. Eng asosiy boshqaruvdagi eng asosiy islohot, men boshqa sohalarni, ijtimoiy, iqtisodiy islohotlarni keng baholagan holatda baribir siyosiy islohot deb atagan bo'lardim-da. Va bu yerda mualliflar eng asosiy ular siyosiy islohotlar amalga oshirilishini, siyosiy islohotlar orqali inklyuziv institut barpo etish mumkinligini asosan harakat qilishgan. O'zlarini 300 dan ortiq maqolalar, kitoblar bilan 20 yildan ortiq to'plangan ilmiy ishlarini shu kitobga jamlashgandi, ehtimol. Va ekstraktiv va inklyuziv institutlarning ta'siri juda keng bo'lishi mumkin. Masalan, buni keling siyosiy jihatdan biz siyosatlash tushuncha bor. Siyosiy rejim degan tushuncha bor-da. Siyosiy rejim, siyosiy tartib, siyosiy tuzum sifatida tarjima qilinadi. O'sha jamiyatdagi qonunlarning inson huquqlarini qanchalik ta'minlashiga, qanchalik insonparvarlikka qarab turib, jamiyatni boshqarish yo'llarini, uslublarini muhiyatiga qarab bo'linadi. Masalan, birinchi usul mana totalitar, masalan, keyin avtoritar, uchinchisi demokratik. Ajamoğlu bilan Robinson bu kitobda ishlatmasdan, lekin shuni baholagan narsa bo'lsa demokratiyada. Masalan, inklyuziv institutlar demokratik tuzumdagina bo'ladi. Ya'ni totalitar tuzum degani bu total yalpi nazoratda bo'ladi jamiyat. Bir holatni misol keltirgan, ya'ni Xitoyni madaniy inqilob davridagi Xitoy Xalq Respublikasining holatini ko'rsatgandi. Bitta holat bo'lishi mumkin. Mao Zedungga shuni ko'rsatishganki, u dalagada borganida chumchuqlar bug'doy dalasidan ko'tariladi. Keyin aytadiki, ular nima qilib uni qilsa, ular bug'doyni qisman yeydi desa, mana bizni Xitoy xalqini dushmani deydi. Mana ekstraktiv institutga bog'liqda, ya'ni partiyaga mana ekstraktiv institut, ya'ni ma'lum bir oz sonli qatnamga bog'liqligi, ya'ni partiya hukmronligini va boshqalar aholining manfaatlari emas, ulardan qaror qabul qilishda, agar inklyuziv institut bo'lganda, agar demokratik tizim bo'lganda, bu qarorni, siyosiy qarorlarni bir kishi qabul qilmasligi kerak edi. Tiyib turuvchi tizimlar deydi. Demokratiyaning eng birinchi qonuniyati bu hokimiyatlarni bo'linish prinsipida. Ya'ni hokimiyat hech qaysi qismi yuqori emas kerak. Shundan so'ng nima bo'ldi? Xitoy davlatida chumchuqlarga qarshi ov boshlandi. Juda katta urushdi. Bilasiz nima, hatto ko'rsatilgan bu hujjatli filmlarda ham ko'rganmiz. Xitoyda yirik shaharlarida avtomobillar to'xtab, dan xodimlari, shofyorlar, haydovchilar, hatto nima deydi, ko'chadagi ko'p qavatli uylardagi ayollar chiqib, idish-tovoqlar bilan urib, o'sha qushni qo'ndirmaslikka harakat qilishgan. Ya'ni qo'nmasa, u juda katta energiya oladi qush. U qulab tushgan qush. Ya'ni bitta qushni qulatish uchun butun boshi nima deydi, Xitoy shaharlari kurashganda. Bu avvalo rivojlanishga juda katta zarar bo'lganda, madaniy inqilob tarzida qolibdi. Shuni orqasidan Xitoyda chumchuqlar kamayib ketgandan keyin chigirtkalar bosqonda ko'p, qaytanga bug'doyni hosili, don hosili kamayib ketgan, keskin kamayib ketgan. Mana shu yerda bitta misol, ya'ni ekstraktiv institut bo'lishini, ya'ni faqat bitta partiyani oliy rahbariyatiga bog'liqligi, qaror qabul qilish bir kishi va ma'lum guruh, o'sha to'rtlar to'dasi deyiladi endi, mavzusini atrofida. Shunga bog'liqligi natijasida Xitoyda nima ishlab chiqarish shuncha imkoniyati pasayib ketgan. Faqatgina Mao Zedun vafotidan keyin boshlangan Deng Xiaoping davridagi islohotlar natijasigina keyin nima deydi, yangi inklyuziv institutlarni yuzaga keltirishga harakat qildi-da. To'g'ri, endi bu to'la darajada deya olmaymiz. Baribir iqtisodchi yaxshi tushunadi, mana o'rta daromadli mamlakatlar hisoblanadigan hali to'la o'ta olmadi-yu Xitoy. Lekin o'shanda ko'rish mumkinki, ekstraktiv institutlar mamlakatni rivojlantirishda mana bo'lishi mumkin. Mana SSR sobiq Sovet davlati İkinci Jahon urushidan keyin mana 46-chi 50-chi yillarda mana juda xalqini juda katta nima deydi, unisi mobilizatsiya qilish orqali rivojlantirgan. Lekin bu to'laqonli doimiy tus ola olmaydi. Ekstraktivistlar, inklyuziv institutlar bo'lsa nimaga asoslanadi? Manfaatga asoslanadi. Ya'ni bu demokratik tuzumda hamma dunyodagi eng asosiy kuch bu manfaat. Manfaat asosida, ya'ni har birta ijtimoiy qatnamning manfaatidan kelib chiqib, o'sha manfaatlarni o'ziga yarasha tizimlashtirilgan jamiyati, kristian jamiyati bir-birini tiyib turish faqat shu nimaga rivojlanishga olib keladi. Keyin shu yerda bitta holat yuzaga fikr keldi. Faqat aytmaslik kerakki, inklyuziv institutlar faqat o'ta ozodlik jamiyatidagina bo'ladi degan tushuncha noto'g'ri. Mana Aleksis de Tokvil degan fransuz sotsiologi bor edi, uni bir kitob bor edi, Amerikada demokratiya degan. 20 yil Amerikada yashagan sotsiolog, keyin u kitob yozgan, o'sha kitobda bu tushuncha bor edi.
Amerika'daki demokratiya bu ozodlikda cheklanishi degandi. Ya'ni ozodlik deganda bu mana yovvoyi g'arb deb yovvoyi g'arb bo'lgan-ku Amerikada. Nima edi bir kovboylar o'tmish. O'sha holatlarga tizimli ravishda cheklab qo'yilishi. Ya'ni huquqni birinchi o'ringa qo'yilishi. Demak, men inclusive universitetlar deganda birinchi o'rinda qonunga asoslangan va hammaning individlarning ijtimoiy manfaatlarini ro'yobga chiqarishga xizmat qiluvchi tizimlar deb aytishimiz mumkin. To'g'ri aytdilar bizdagi eng asosiysi o'sha jamiyatdagi institutlar bir-biriga bog'liq bo'lgan me'yorlar tizimida, qonuniy me'yorlar tizimi. O'sha me'yorlar tizimini inson manfaatlariga yo'naltirilganligi yakka shaxs yoki guruh emas, jamoa keng qatlamga yo'naltirilgan tizimlar inklyuziv institutlar hisoblanadi va ularning rivojlanishiga juda ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Singapur davlatini qisqa muddat ichida juda tez rivojlanishi meritokratiya, mana xolos meritokratiya, ya'ni munosiblar jamiyati bor-ku, hokim aytganishi. Va boshqa rivojlanish qonuniyatlari hammasi aynan inklyuziv institutlar orqali bo'ladi. Bir-birini tiyib turuvchi va keng aholi qatnamiga qaratilgan. Man institutlarga asoslangan davlatlarni rivojlanishi barqaror bo'ladi. Ekstraktiv institutlarniki bo'lsa, muvaqqat bo'lishi mumkin xolos. Ma'lum bir muddat. Ma'lum bir muddat. 5-10 maksimal muddatda chorak asarda. Keyin o'zi turg'unlik yoki parchalanish davri bo'ladi. Sobiq SSR bunga yoqqan misol. Xitoyni bilamiz, ekstraktiv siyosiy institutlar bor, lekin qanaqadir iqtisodiy institutlari inklyuziv. Kitobda shuna misol keltirishadi. Ya'ni bu boshqaruvi, ya'ni siyosiy institutlari ekstraktiv bo'lib turib, iqtisodiyoti, iqtisodiy institutlari inklyuziv bo'lgan davlatga bir Xitoyni misol keltira olamizmi? Endi mualliflar masalan Xitoy haqida ham qisqacha to'xtalishadi va Xitoyni o'zi iqtisodchilar ko'pi Xitoyni tushuntirishga biroz qiynalishadi. Lekin masalan mualliflarda ko'rish mumkinki, Jamal Robinsonda Xitoyni eslab o'tishganda Xitoyga nisbatan ham shubha bilan yaqinlashadi. Ya'ni buni tan olishadi. Xitoyda masalan ekstraktiv siyosiy institutlar mavjud va lekin o'sha Deng Xiaoping islohotlaridan keyin ma'lum o'sha inklyuziv iqtisodiy institutlarni elementlari joriy qilingan va bundan keyin ancha masalan kambag'allikni juda katta miqdorda qisqartirishga erishdi Xitoy. Masalan, iqtisodiy o'sish bo'ldi, o'sha Xitoy mo'jizasi deymiz, o'sha bir ikki raqamlilarda raqamlar bilan o'sishi davom etdi bir 10 yildan ko'p vaqt davomida. Lekin masalan, o'sha bu kitob 12 yilmi oldin yozilgan bo'lsa, u paytda hali Xitoy ancha yuqori sur'atlar bilan o'sayotgan edi va aytishadiki mualliflar, lekin bu Xitoyni o'sishi baribir barqaror bo'lmasa kerak, ya'ni bardavom bo'lishiga ishonish qiyin. Baribir buni to'xtaydi. Chunki agar o'sha Xitoyning siyosiy elitasi inklyuziv siyosiy islohotlarni amalga oshirmasa, ekstraktiv iqtisodiy holatga qaytishi mumkin va o'sha inklyuziv iqtisodiy institutlar bardavom bo'lib qolmaydi degan fikr bildirishadi. Ya'ni shunaqa fikr bildirishadi, ya'ni shuni taxmin qilishadi. Va lekin mana hozir ko'rib turibmizki, Xitoyda sekin-sekin orqaga qaytish bo'yapti. Ya'ni iqtisodiy o'sish ancha sekinlashdi, jiddiy ma'noda sekinlashdi va bir tomondan ekstraktiv o'sha siyosiy institutlar yana ham kuchayapti. Masalan, avtoritarizm biroz kuchayapti va bundan keyin endi albatta ko'ramiz nima bo'lishini, hali bir aniq bir bashorat qilish qiyin, lekin iqtisodiy o'sish jiddiy ma'noda sekinlashdi. Bir Xitoy o'zi ham xavotir olyapti. Masalan, yoshlarni ishsizlik darajasini statistikasini berish to'xtatdi. Ikki raqamli emas, 20%dan oshib ketdi yoshlar ishsizlik darajasi va bu albatta elita buni jiddiy xavf sifatida ko'rdi. O'sha statistikani to'xtatdi, statistikani berishni. Bundan keyin mana iqtisodiy muammolari boshlanyapti. Albatta bu e'tibor bermaydi, masalan, bo'ldi Xitoy iqtisodiy jihatdan hozir endi yana orqaga qaytadi deb hali buni bashorat qila olmaymiz, lekin mualliflarning fikriga ko'ra bu bardavom bo'lishi qiyin agar siyosiy jihatdan inklyuzivlashmasa. Shart qo'y. Agar inklyuzivlasha olsa, ma'lum unda bardavom bo'lishi ehtimoli bor. Inklyuziv iqtisodiy institutlarni ekstraktiv siyosiy institutlar sharoitida yaratish mumkinmi? Hokimiyatni siyosiy qarorlarga ham bog'liqdi. Masalan, Deng Xiaoping o'zi masalan, shunaqa holatlarda tarixning ba'zi davrlarida o'ziga yarasha passionariy yoki shunday insonlar chiqadida, ya'ni jamiyatdagi o'zgarishlarni to'g'ri hisobga olishadi va imkon boricha davlatni qiyin ahvoldan chiqarish uchun iqtisodiy va kerak bo'lsa nima deydi, liberal
qatnamlar bilan, muxolifat bilan ham muomala qilib, ular takliflardan ishlab chiqdi. Ulardan biri Deng Xiaoping edi. Uni o'zi ham o'zi Mao Zedongning qarashlariga qarshi edi da. Va shu bilan birga Rossiyani ham misol keltirib o'tish mumkin, Rossiya Federatsiyasida ham. Rossiya Federatsiyasida ham o'ziga yarasha 90-yillarda boshlangan demokratik o'zgarishlar 2000-yillardan boshlaridan boshlab orqaga qaytdi. Nisbatan avtoritar tuzumni kuchayishini ko'rdik. Lekin shu holatda ham o'ziga yarasha iqtisodiy inklyuziv iqtisodiy mustamlaka mavjudniki Rossiyada ham qaysidir ma'noda mana Yandex kompaniyasini korporatsiya hamma sohalar bor, to'g'rimi? Bunda butun yoki mana Telegram asosi mana Pavel Durovning ularni chiqara olish, ya'ni Rossiyadagi Rossiya yuzaga keldi. Ya'ni iqtisodiy inklyuziv institutlarning mavjudligi tufayli bu Rossiya jamiyati, Rossiya iqtisodiyoti ko'tarildi. Lekin bu barqaror bo'lmadi. Shuning uchun ham men mualliflar gapiga ko'proq qo'shilgan bo'lardim-da. Ya'ni agar davlat siyosiy tuzumiga eng katta bog'liq deb hisoblayman va ekstraktiv siyosiy institutlar sharoitida iqtisodiy rivojlanish barqaror bo'lolmaydi. To'g'ri aytib aytsak-ki, mana oxirgi yil ayniqsa pandemiyadan keyin, mana pandemiyadan chiqib ketishni o'zida ekstraktiv siyosiy institutlarga bog'liqligi tufayli nisbatan cho'zildi-da bu. To'g'rimi? Bir yilcha mana 2023 yil boshidan chiqib ketdi va bu Xitoyni o'zi bunga ta'sir qildi va mana qurilish sohasi mana so'nggi vaqtlarda kuzatishimiz mumkin. Xitoyda qurilish sohasini o'sha ipoteka uy-joy talabni pasayib borishi, narxlarni pasayishi kuzatilyapti. Bu eng asosiy driver sohalardan biri, chunki qurilish sohasi boshqa sohalarga, endi men iqtisodchi emasman, lekin bilishimcha uy-joy sohasi, qurilish sohasi eng katta nima investitsiya talab qiluvchi aholini ish bilan ta'minlash sohalaridan biri. Shuni o'zini pasayayotgani misol sifatida keltirish mumkin va to'g'ri aytdilar, Bekstekanning fikri statistikani yopib qo'yilishi ham mana bu ham ekstraktiv institutlarni yana qayta kuchayotganidan misol keltiradi-da. Ya'ni rivojlanish uchun mana ochiq inklyuziv sharoitdagi eng asosiy narsa biz statistika bo'ladi. Statistikadan sobiq sovet tuzumi davridagi bir latifa bor edi-ku, yolg'on uchturi bor deyiladi. Oddiy yolg'on, g'irt safsata, uchinchi statistika deyiladi. Ya'ni avtoritar ekstraktiv siyosiy institutlar hukmron bo'lgan jamiyatlarda xuddi shunday nimalar yuzaga keladi-da. Statistikaning yolg'onligi, masalan, rivojlangan g'arb davlatlarida bu fojia hisoblanadi. Ya'ni bu jamiyatga nisbatan eng katta yoki yop qo'yilishi. Lekin bu ishonchsizlikni kuchaytiradi. Investitsiyalar aylanishi o'sha davlatdan va tobora hozir oxirgi vaqtlarda ko'rishimiz mumkin. Xitoydan sekin-asta yirik investorlarni chiqib keta boshlashini kuzatishimiz mumkin. Albatta, bu korporatsiyasi bilan bog'liq holatlar ham Jack Ma bilan bu Xitoyga bo'lgan ayniqsa Xitoylik investorlarning ham ishonchini pasaytiradi. Inklyuziv va bu albatta iqtisodiy rivojlanishga nisbatan salbiy ta'sir qiladi degan fikrdaman. Asar boshida o'sha 2011-yilda arab davlatlarida yuz bergan inqiloblar keltirilib o'tiladi. Nima deb o'ylaysizlar? O'sha 2011-yilda biz bilamizki, Misrda Husni Muborak hokimiyatdan ag'darildi. U hokimiyatdan ketgan bo'lsa-da, lekin hokimiyatda ekstraktiv siyosiy institutlar hozirgi vaqtgacha saqlanib qoldi. Nega o'sha 2011-yilda hokimiyatdan ketgan bo'lishiga, Husni Muborak hokimiyatdan ketgan bo'lishiga qaramay, Misrda ekstraktiv siyosiy institutlar hamon hokimiyatda? Nima deb o'ylaysizlar? Inqilob bu o'zingiz yarishini Simon Bolivarda mashhur bir fikr bor edi-da. Inqilobga xizmat qilish bu dengizni shudgor qilish bilan barobar degan fikrni aytgandi. Ya'ni inqiloblar shunday bo'ladiki, mana tasodifiy holatlar o'ziga yarasha ta'sir qiladi. Shu bilan birgalikda inqilob jarayoni bu o'zi inqiloblar jarayoni alohida sotsiolog, tarixchi, siyosatshunos, iqtisodchi olimlarning ko'p mana asosiy tadqiqot obyektlaridan biri hisoblanadi. Bunda geosiyosiy omillar ham, masalan, o'sha ekstremistlarga va iqtisodiy manfaatdor guruhlarning manfaatlari ham ta'sir qiladi. Bularga misol aytishimiz mumkinki, Turkiyadagi masalan, Turkiya va Saudiya Arabistonini Misrdagi ko'p davlatlar, masalan, Misrdagi o'zgarishlarni bu ochiqlanishi kerakki, siyosatchilar uchun kining bir oddiy misol keltiray. Senekaning bir fikri bor.
Senekani bilamiz, Neronni ustozi bo'lgan, 2000 yil o'rni yashagan. Dinni oddiy odamlar to'g'ri uchun, filosoflar noto'g'ri, yolg'on, siyosatchilar foydali deb hisoblashadi degan. Ya'ni siyosatchilar uchun mana bo'layotgan o'zgarishlar bu tarixiy qanday ahamiyatga ega emas. Bu holatdan qanday qilib foyda ko'rsak bo'ladi? O'zbek masalan, Turkiya davlatimi, Saudiya Arabistonimi? Shuning uchun ham bu holatdan chiqishimiz mumkinki, ekstraktiv insonlarga tashqi omillarni ham, ya'ni o'ziga erishi yirik mintaqaviy kuch markazlarini va buyuk kuch markazlarini Misrdagi o'zgarishlardan avvalo o'zlarining geosiyosiy manfaatlari doirasida qarashlari ham ta'sir qildi deb o'ylayman. Bu bitta omil. Albatta shaxsiy fikrim. Bu holat aytish mumkinki, ikkinchidan bo'lsa, bu inqilobiy jarayonlarda o'sha vaqtda biz talaba magistrant edik, kuzatardik-da holatdan, ya'ni diniy jihatlardan o'zaro qarama-qarshilik 2011 yildan keyin boshlangan, mana yaqin sharqdan boshlangan islom davlati. IŞİD bo'yicha manfaatlar va diniy jihatdan ayirmachiliklar ham ba'zida inson va yana bitta misol sifatida aytishimiz mumkinki, bu yerdagi Mursi hukumat, ya'ni harbiylarni mana aralashib hokimiyatga imkon bo'lchi bitta holat aytishimiz mumkinki, dunyo davlatlarida mana inklyuziv siyosiy institutlarga asoslangan davlatlarning asosiy ko'pchiligida deideologizatsiya jarayoni yakunlangan bo'ladi-da. Ya'ni bu degani siyosa harbiylar mafkuraga aralashmaydi, ular mafkurasiz bo'lishi kerak. Davlat boshqaruviga, ya'ni hokimiyatga intilmaydi, ya'ni to'ntarishlarda. Afrika davlatlarida, o'rtacha Afrika davlatlarida bu holat ko'p bo'ladi-da, ya'ni hokimiyatdan qutulish, ya'ni ularning o'z manfaatlari doirasida va ekstraktiv institutlar sharoitida o'zining ma'lum bir ustunliklarini, ustun mavqesini yo'qotmagan iqtisodiy manfaatdor qatnamlarning harbiy kuch ishlata olish markazlari bilan o'zaro yaqinlashuvi kuzatilishi mumkin-da. Lotin Amerikasi davlatlarida yoki Afrika davlatlarida ko'pchiligida ko'rishimiz mumkin. Lekin Misrni fenomeni boshqacharoq va Misrdagi bu holatga yana bir holat ta'sir qildiki, bu yerdagi Ihvon al-Muslimin musulmon birodarlari tashkiloti deganidan Misrda bu tashkilotning bu endi terroristik tashkilot sifatida ko'p davlatlar tan olingan, hozir ekstremist, lekin Misrdagi hokimiyat uchun intilishi va bunga harbiylarning qarshiligi va buni ortida Turkiya va Saudiya Arabistoni kabi davlatlarning o'z manfaatlari turishi ham ta'sir qildi va ular uchun va Misr davlatidagi ijtimoiy qatnamlar, ya'ni inqilob uchun, shuna deylik, Fransiya inqilobi uchun yetilgan-ku ijtimoiy qatnamlar. Ijtimoiy qatnamlarni parchalanib ketishi deb o'ylayman. Ya'ni oxirigacha olib boruvchi qatnamlarni zerikishi va ularning imkon boricha bu kurashdan boshqa yo'llar tufayli, ya'ni nisbatan bo'lsa, oxirigacha birlasha olmasligi sababi. Endi to'g'ri qaysidir ma'noda o'zbek qarshi chiqayotgan bo'lishi mumkin ajim o'g'lini g'oyasiga. Ya'ni nima? Madaniy omillar yoki diniy omillar muhim to'li birinchi o'rlamga chiqa olmaydi, lekin jamiyatning milliy birligi masalasi bu juda katta masala va bu ham iqtisodiy inklyuziv institutlarni va kerak bo'lsa siyosiy islohotlarni amalga oshirishda davlat hokimiyatini majbur qila oladi. Agar u kuchsiz bo'lsa, jamiyat milliy birligi bu ham ta'sir qilishi mumkin. Buyuk Fransiya inqilobi amalga oshirgan, lekin Rossiyadagi o'sha davrda dekabristlar inqilobi amalga oshirmagandi. Ikkitasini ham maqsadi o'sha ekstraktiv institutlarni parchalash edi. Lekin ular amalga oshirmadi, chunki bu yerdagi sof ijtimoiy qatnamlarni shakllanmagan inqilobni amalga oshiruvchi asosiy qatnamlar deb shaxsiy fikrim bu, albatta. Endi agar kitobdagi mualliflarning fikrlari doirasida gaplashadigan bo'lsak, kitob masalan inqiloblar o'sha xususan arab bahori masalan ko'pchilikda ma'lum umid uyg'otgandi. Lekin kitobda masalan bu yerda aytilmaydiki, inqilob bu ekstraktiv institutdan inklyuziv institutga o'tish uchun bir yechim bo'ladi degan fikr berilmaydi. Ya'ni ekstraktiv institutdan inklyuziv institutga o'tishni aniq bir formulasi yo'q. Uni bir qancha omillar, masalan, omillarga bog'lashadi mualliflar. O'sha kritik burilish nuqtalari deyishadi, ma'lum institutsional siljish va o'sha kichik institutsional farqlar asl davomida o'sha katta farqlarga olib kelib,
ma'lum va undan tashqari ya'ni ma'lum tarixiy o'sha tasodiflar bilan o'zaro munosabatga kirishgan holda o'sha inklyuziv institutlar vujudga kelishini haqida gapirishadi. Va bu yerda ya'ni bitta narsa aytish kerakki, bu mualliflarni o'zi ham bu fikrni aytishadi va bir qancha misol keltirishadi. Ekstraktiv institutlar yashovchan bo'ladi. Ya'ni ular masalan balki qancha 10 yilliklar, balki 100 yilliklar davomida o'sha o'zini qanday qilib himoya qilishni juda yaxshi o'rganib olishgan bo'ladi. Shuning uchun ham masalan agar jiddiy ma'noda xalqqa o'sha keng qatlami o'sha siyosiy inklyuzivlikni, ya'ni o'sha siyosiylashib, siyosiy inklyuzivlikni asta-asta vujudga keltirib shunaqa holatda bo'lmagan bo'lsa, bu bitta masalan qaysidir qo'zg'olon bilan darrov inklyuziv bo'lmaydi mamlakat, bo'lib qolish qiyin u narsa. Shunaqa bo'lishi mumkinki, masalan siyosiy jihatdan ekstrakt institutlar hali ham hammasi ishlab turuvdi va keyin u o'sha siyosiy ekstraktiv institutlardan ekstra institutlarni boshidagi elitani o'zini himoya mexanizmlari bor edi. Masalan, harbiylar juda harbiylar kuchli edi Misrda va bu narsalar qisqa vaqt davomida kuchsizlanib, masalan, inklyuziv bo'lishi juda qiyin narsa. Va mana shunaqa bo'ldiki, harbiylar yana hokimiyatga kelib, yana o'sha masalan ekstrakt institutlar davom etyapti. Mualliflar ham bu narsani e'tirof etishadi. Ekstrakt institutlarni inklyuziga aylantirish shunaqa oson narsa emas, juda qiyin narsa. Ekstrakt institutlar ancha yashovchan bo'ladi va ko'pincha orqa qaytish holatlari ko'p bo'ladi. Shuning uchun aniq bir yechimi, aniq bir taklif qilgan formulasi yo'q, ya'ni u qiyin unaqa narsani aytish. Asarda ekstraktiv institutlar texnologik yangiliklardan va innovatsiyalardan qo'rqishi aytiladi-da. Nega ekstraktiv institutlar texnologik yangiliklardan qo'rqadi? Ekstraktiv institutlarni o'sha boshidagi deylik guruhlar yoki elita qo'rqadi desak, masalan, to'g'ri bo'ladi. Nimaga texnologik ko'pincha texnologik yangiliklardan yoki innovatsiyalardan qo'rqadi? Chunki bu elita yoki u elitani o'sha legitimligini deylik ta'minlab turgan kuchlar deylik. Bular odatda o'sha eski status quo deymiz-ku, eski o'sha texnologiya yoki eski iqtisodiy mexanizmlar, siyosiy mexanizmlar orqali o'zining kuch qudratini yiqqan bir paytlar, ya'ni va shu holatga kelgan. Masalan, oligarxik ba'zi anaqalarni olaylik. Oligarxiya kuchli bo'lgan mamlakatlarni. U oligarxlar masalan davlat bilan ichma-ich bo'ladi. Ya'ni chambarchas bog'lanib ketgan va bular masalan oligarxlar o'sha mavjud eski iqtisodiy sektorlarni bo'lib olish yoki o'shalar orqali boyigan. Endi masalan yangi texnologiya va innovatsiyalar bo'ladigan bo'lsa, bu o'z navbatida siyosiy nobarqarorlikka olib keladi. Nimaga? Chunki avvalgi o'sha ularni boyish manbalarini jiddiy yerdan qo'zg'atishim o'ynatishi mumkin. Masalan, misol keltirishgan, masalan, Angliyada o'sha Luddites degan bir guruh bo'lgan, o'sha sanoat inqilobi paytida haligi ipigruv mashinasi anaqa bo'lganda, vujudga kelganda Luddites oldingi o'sha tikadigan, tikuvchi o'quvchilar, qo'lda anaqa qiladiganlar, ipigraf va tikuvchilar, ular nima qilgan? Bor o'sha Luddites deyiladi, o'sha tikuv mashinalarini, ipigraf mashinalarini buzib tashlashgan. Buning sababi nima? Ular chunki ishsiz qolyapti. Ya'ni endi u narsa avtomatlashtiriladi, mashinaga o'tadi. Ancha muncha odam ishsiz qoladi. Bular albatta ular manfaatdor emas. Borib buzib tashlashgan. Nima, ular texnologiya masalan rivojlanishga qarshi chiqyapti. Demak, bu narsa har doim bo'ladi. Eski masalan innovatsiyalar bir creative destruction degan bir anaqa bor. Bunyodkor buzg'unchilik degan g'oya bor. Mashhur shu 20-asr mashhur iqtisodchilarining Yozef Shumpeterning bir g'oyasi. U aytadiki, masalan o'sha creative destruction, ya'ni bunyodkor buzg'unchilik, ya'ni buzg'unchilik biroz qo'pol so'zi, lekin boshqa so'z topish qiyin bo'ladi. Bu narsa doim innovatsiyalar bilan birga yuradi va iqtisodiy yurishni iqtisodiy o'sishni drayverlardan biri hisoblanadi. Inklyuziv institutlar sharoiti. Nima uchun? Ya'ni yangi bir texnologiyalar eski texnologiyalarni eski yo'qqa chiqaradi, yangi biznes turlari paydo bo'ladi, bu eski bizneslarni yo'qotadi, yangi faoliyat turlari paydo bo'ladi, bu eski faoliyat turlarini o'z-o'zidan yo'qqa chiqaradi. Eski faoliyat turlari bilan manfaatdor bo'lgan yoki o'shalarda ishlayotgan odamlar ham o'z navbatida ishini yo'qotishni boshlaydi. Va bu tabiiy ravishda ularda norozilikni, unga qarshilikni kuchaytiradi. Endi savol qiling, bunaqa norozilikni kuchayishi albatta elitaga ham xavf. Ya'ni agar masalan odamlarni masalan katta qismi o'sha ish bilan tamomlayotgan oldingi sohalarni katta qismi ishsiz qolishni boshlasa, odamlarda ishsizlik ko'payishni boshlasa, norozilik kayfiyati kuchayadi. Undan tashqari, agar bu oligarxiyaga asoslangan bir davlat bo'lsa, o'sha oligarxlar eski ishlab chiqarish vositalari orqali eski iqtisodiy
metodlar orqali boyigan bo'lsa va yangi hozir texnologik bir innovatsiyalar, yangi bir o'sha bunyodkor buzg'unchilik asosida, ya'ni eski yangi anaqalarni buzib, yangisini bunyod qilayotgan bir texnologik o'zgarishlar bo'layotgan bo'lsa, albatta ularga ham xavf tug'diradi. Ya'ni ular kuch muvozanatini o'zgartirishi mumkin-da. Borgan sari endi ular boylik manbalari boshqalarga o'tishi xavfi bor va bundan albatta ular qo'rqadi. Shuning uchun ham qarshilik bo'ladi odatda. O'zi basic idea, ya'ni to'liq tushuntirdilar. Men qo'shimcha sifatda o'sha aytishim mumkinki, o'sha ekstraktiv siyosiy institutlar sharoitida hokimiyat tepasida bo'lgan guruhlar ularda albatta konservativ bo'ladi, ular ko'proq. Ya'ni ular shunda tizimni davom ettirishdan manfaatdor. Ularga bo'lgan ya'ni liberal yangi o'zgarishlarda ular yangilik ularni jiddiy nog'ga xavf ostiga qo'yishi mumkin. Agar shu yangilik bo'lmasa, mana yangilik bo'lsa, ular ehtimol hokim boylik saqlab qolar. Lekin yo'q saqlab qololmasligi ham mumkin-da. O'shanga moslasha olmasa, xavf yuzaga keladi. Undan ko'ra o'sha yangilikni kirib kelmasligi unga ko'proq manfaatga xizmat qiladi. Shuning uchun maksimal sharoitda o'sha yangilikni kirib kelishiga to'sqinlik avtoritar tuzumdagi davlatlarda, umuman ekstraktiv siyosiy institutlar shakllangan davlatlardagi kashfiyotlar yoki ko'pi yoki kashfiyotchilarning asosiy qismi chiqib ketadi. Yangilik yaratuvchi qatnamlar boshqa rivojlangan davlatlarga va o'zlaridan ularni olib ketadi. Chunki u o'zining davlatida amalga oshirish ham ularni nima deydi boshqa manfaatdor bo'lgan o'sha bo'lib olgan oligarxlar yoki o'ziga yarasha monopolistik tuzumlar monopoliyalarga bu xavf tug'diradi. Shuning uchun ular ham imkon boricha monopoliya yangi ularni texnologik o'zgarishlar olib kelishiga qarshilik qilishadi. Yoki uni susaytirishga yoki turli byurokratik to'siqlar qo'yishga imkon boricha buni hatto nima deydi sof texnologik o'zgarishlarni ham inklyuziv o'zgarishlarni ham ekstraktiv siyosiy institutlar orqali anaqa vositalar orqali imkon boricha nima deydi o'z manfaatlariga xizmat qildirishga yoki kerak bo'lsa narxlarni shu orqali yoki mana texnologiya o'zi bu insonlarni yaxshi yashashiga xizmat qiluvchi omil-ku. Bu orqali harakat qilishadiki o'zlarining sohalarga ham xavfini kamaytirishga xullas o'z foydalarini o'z daromadlarini saqlab qolishga harakat qilishadi. Kitobda burilish nuqtasi haqida so'z ketadi. Xususan Yevropada burilish nuqtasi o'sha qora ajalni tarqalishi bilan boshlangan aytiladi. Bizni sharoitimizda burilish nuqtasi qachon va qayerda bo'lish kerak deb o'ylaysizlar? Umuman jiddiy savol. Yaxshi savol bo'ldi. Burilish nuqtasi o'ziga yarasha mana har bir davlatda o'ziga yarasha bo'ladi. Masalan, Angliyada o'sha Shonli inqilob deymizmi, 1988-yilga yoki mana sharq davlatlarida men o'rganda mana shaxsiy fikrimcha mana juda ko'p burilish nuqtalari yo mustaqillikka kelinishi bilan yoki o'ziga yarasha mana Xitoydagi Deng Siyopin hokimiyat, yangi hokimiyat o'zgarishi va belgilanadi deb o'ylayman. Ya'ni bu yerdagi agar va shu holatni bir aytishimiz mumkinki, buni to'g'ri ana qilishgan o'sha Misrdagi o'sha Tunisdagi o'zgarishlardan Arab bahorida boshlanishi orqali aytishganki, agar ekstraktiv siyosiy institutlar boshqarib o'sha hokimiyat tepasidagi elita qatnamlar o'z vaqtida inklyuziv siyosiy institutlarga o'zgarishiga siyosiy islohotlarni amalga oshirishmasa, hatto inqiloblar yuz berishi mumkin deyishganda. Ya'ni shuni misol keltirishgan, mana o'z vaqtida Shimoliy Afrika davlatlaridagi siyosiy islohotlar amalga oshirilmagani, ijtimoiy siyosiy islohotlar amalga oshirilmagani va shu holatga olib keldi deb. Bu yerda ham deb o'ylayman, mening fikrimcha eng burilish nuqtasi bo'lishi mumkin hokimiyatni o'ziga yarasha o'zgarishi. Konstitutsion asosda faqat holatda konstitutsion asosda o'zgarish holatlari bo'lishi mumkin. Rossiya Ukraina o'rtasidagi urush geosiyosiy hozirgi turbulentlik deydi-yu. Menimcha bu o'zi qaysidir ma'noda burilish nuqtasini kelgani deb hisoblaymiz-da. Umuman postsovet davlatlari uchun ular juda ko'pchilik davlatlar, ya'ni birinchi o'rinda ular ekstraktiv siyosiy institutlarga asoslangan davlatlarga emas, ko'proq inklyuziv siyosiy institutlarga asoslangan davlatlarga yaqinroq nisbatan, hech bo'lmasa nima deydi, teng holat faqat ekstraktiv siyosiy institutlarga asoslangan avtoritar tuzumlarga juda yaqin bo'lib qolish
o'z davlatlari va millatlar manfaatlariga ham zarar keltirishini tushunib qolishdi-da. Ko'rdan. Shu bo'yicha men postsovet MDH davlatlari uchun hozir biz burilish nuqtasidamiz deb hisoblayman. Va ma'lum bir necha yil ichidagi baribir MDH degan yirik davlat bu Rossiyada federatsiyasidagi o'zgarishlar Rossiya federatsiyasidagi bu burilish nuqtasi mening shaxsiy fikrimchi bu 5 yillardan so'ng ma'lum bo'ladi. O'zgarish burilish nuqtasi bo'ladi va shaxsiy bashoratim albatta o'zimdan va Rossiyada shundan so'ng sof inklyuziv siyosiy institutlar o'rnatilishi va Rossiya yaqinida bo'lgan Markaziy Osiyo, Janubiy Kavkaz va boshqa davlatlar, boshqa davlatlarda ham siyosiy islohotlarga keng yo'l ochib beradi va qaysidir ma'noda ularni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy jihatdan bunga qilishga majbur qila olishi mumkin deb o'ylayman. Fikrimcha biz hozir o'zgarishi nima deydi? Geosiyosiy jihatdan burilish nuqtasiga aylanib qolishimiz mumkinki, biz o'zimizda bo'lmasa ham, Markaziy Osiyoning ichki jihatdan bo'lsa ham, tashqi omil tufayli burilish nuqtasiga yaqinlashyapmiz deb o'ylayman. Egalni to'g'rimasmi? Burilish nuqtasiga yaqinlashyapmiz. Burilish nuqtasi, ana mualliflar masalan, bu tarixni asosan analiz tahlil qilishadi-da. Bir necha asr oldingi holatlarni hozirgi o'sha arxivlardan o'rganib, hozirdan qarab baho berishadi. Mana mana shu burilish nuqtasi bo'lgan va keyin bu masalan inklyuziv institutlarni rivojlanishiga olib kelgan ma'lum mamlakatlar, ma'lum mamlakatlarda ekstrakt institutlarni ham kuchayishiga olib kelgan, oradagi farqlar ochilgan. Masalan, misollar keltirishadi. O'sha qora ajal siz aytdingiz, eslab o'tdingiz. Yevropadagi 14-asrda bo'lgan qora ajal, masalan, qora ajaldan oldin, o'sha o'latdan oldin Sharqiy Yevropa va G'arbiy Yevropa mamlakatlarida o'sha ikkalasidan feodalizm bo'lgan va deyarli bir-biriga juda yaqin edi. O'sha iqtisodiy va siyosiy institutlar hammasi ekstraktiv edi. Keyin misol keltirishadi, masalan, o'sha qora ajal Angliyada qanaqa burilish nuqtasi bo'lgan va o'sha kichkina farqliliklar, ya'ni kichkina farqlar yuzaga kelgan. Qora ajal tufayli Angliyada masalan o'sha ma'lum dehqonlarni o'zining huquqini talab qilib, oilani ochishga erishishi va Sharqiy Yevropada esa bu narsani aksincha ekstraktiv institutlarni ko'p kuchayishiga olib kelishi va oradan 2-3 asr o'tib juda katta farqlar yuzaga keladi orada. Va demak, o'sha narsa kritik burilish nuqtasi bo'lgan degan xulosaga kelishadi. Ya'ni lekin masalan shunaqa bo'lishi mumkinki, biz hozirdan turib aytish qiyin. Bu masalan Jahongir aka eslab o'tgan holatlar bo'lishi mumkin, burilish nuqtasi bo'lishi mumkin. Lekin bu inklyuziv institutlarni yana rivojlashga olib keladimi yoki aksinchami? Buni hozirdan aytib olmaydi. Qiyin narsa buni aytish. Buni hozir aytish qiyin, chunki burilish nuqtasi bu inklyuziv institutlarga o'tishni yetarli shart emas. Bu zaruriy sharti deb tushunsa bo'ladi mualliflarning anaqasidan, izlanishlaridan, lekin yetarli shart emas. Masalan, nima bo'lishi kerak inklyuziv bo'lish uchun? Aynan o'sha burilish nuqtalaridagi, ya'ni inklyuziv yoki ekstraktiv, ya'ni kuchayishi qaysi biri bo'lishi nimaga bog'liq burilish nuqtalaridan keyin? Demak, o'sha burilish nuqtalaridagi vaziyatga o'zgarishlardan yoki tebranishlardan deylik, o'sha jamiyatdagi guruhlar qanday qaysi guruhlar masalan o'shanda o'zaro kurashi tufayli g'alaba qozonishi va qaysi guruhlar bundan o'sha o'zining foydasiga bu narsani ilib ketishi deylik, bu o'sha narsaga bog'liqda bu. Ya'ni o'sha narsa keyinchalik bo'lgan mamlakatlarning taqdirini hal qilishi mumkin. O'shaning uchun bu narsani demak hozirdan turib aytish biroz qiyinroq, ya'ni masalan bizda biroz mushkul. Begizda aka to'g'ri aytdilar, faqat bu holatda o'zlari ham to'g'ri tushunarlarki, iqtisod sohasida ham siyosatshunoslikda ikkita asosiy vazifasi bor-da, eng asosiy, ya'ni tafsiflab berib bo'layotgan jarayonni, siyosiy jarayonni tushuntirib berish, tafsiflash, nima uchun yuz berganini tushuntirish. Ikkinchi vazifasi yana bittasi prognostikada. Ya'ni bu fanning asosiy unsurlaridan biri, vazifalar, funksiyalaridan birida, ya'ni shu tahlildan kelib chiqib siz qanday bashorat berasiz deydi. Ya'ni o'sha masalan bir misol, siyosatshunoslarning eng katta qismi g'arbda iqtisodiy korporatsiyalarda ishlar ekanda, davlatga ishlamas ekan yoki jamiyatda emas, iqtisodiy korporatsiyalarga ishlar ekan. Nima uchun desa, iqtisodiy korporatsiyalar siyosatshunoslarga ma'lum bir davlatga investitsiya kiritishdan oldin nima qiladi? Bizga shu davlatning siyosiy tuzumi nima bo'lishi to'g'risida taxminiy mana yaqin 5 yil o'rta, masalan 15-20 yoki uzoq, masalan 20 yildan keyingi
istiqbol bo'yicha taxminiy bashoratning qilsangiz, shunga qarab turib biz investitsiya kiritish holati bo'ladi deydi-da. Shuning uchun ham albatta to'g'ri aytdingiz. Mana masalan, avvalo xudo biladi. Nima bo'lishini, shunchaki endi mana sohaviy jihatdan hamma holatdan kelib chiqib, iqtisodiy jihatdan masalan, ba'zi bashoratchi, masalan, ba'zi siyosatshunoslar buni butunlay teskarisi bo'lishi mumkin deyshyapti. Hozir Rossiyaga nisbatan ham nimaga nisbatan ham Markaziy Osiyoga nisbatan ham qaytanga nisbatan ekstraktiv avtoritar tuzumlarni kuchayishini bashorat qilishyaptida. Ba'zilari bo'lsa bu demokratiyani yangi to'lqini, hatto 4-chi to'lqin, bilsangiz Samuel Huntingtonni g'oyasi bor edi-ku, demokratiyaning 3 to'lqini, 4-chi to'lqin bo'lishi mumkin deyshyapti. O'ziga yarashadi bu Yevrosiyodagi 4-chi to'lqin. Shuning uchun ham qanday bo'lishini to'g'ri aytdingiz, o'zi ma'lum fursat o'tgandan keyin ma'lum bo'ladi. Endi biz o'ziga yarasha ekspertlarning nuqtasi o'ziga yarasha nima deydi? Shaxsiy bashoratlarimizni, shaxsiy bashoratni bildirish. Endi jamiyat bunchalik qancha oqlanadi yoki oqlanmasligini albatta buni vaqt ko'rsatadi, ma'lum yillardan keyin. Balki buni yana tahlil qilish nasib etar, Alloh xohlasa albatta. Biz mana ko'rishimiz mumkinki, ekstraktiv siyosiy va iqtisodiy institutlar sharoitida ta'lim najot bo'la oladimi? Nima deb o'ylaysizlar? Endi agar mualliflarni yana fikriga murojaat qiladigan bo'lsak, ya'ni bu kitob doirasida bo'lyapti. Mualliflar nima deyshadi? Agar ta'limga, masalan, aholining keng qatlamlari ta'limga investitsiya qilish uchun o'sha ta'lim men uchun rostdan kelajagimga jiddiy ma'noda foyda beradi, o'z iste'dodimni ro'yobga chiqarib, masalan, yaxshi hayot kechirishimga imkon beradi degan ishonch bo'lish uchun va shuni bu yo'sinda harakat qilish uchun, ya'ni ta'lim olishga investitsiya qilish uchun, bunga rag'batli bo'lish uchun inklyuziv institutda bo'lish kerak deydi. Ya'ni inklyuziv institutlar bo'lishi ta'limga bo'lgan rag'batni orttiradi. Endi masalan, albatta ta'lim har doim muhim. Uzoq muddatli rivojlanishda doim ta'lim, sifatli ta'lim juda muhim rol o'ynaydi. Lekin biz masalan, agar ekstraktiv institut sharoitida siz masalan ta'lim rivojlanib keyin inklyuzivga o'ta olasizmi desa, u narsaga mualliflar masalan qo'shilmaydi. Ya'ni ta'limni jiddiy ma'noda sifatli ta'limga intilish bo'lish uchun intilish bo'lish kerakki, masalan, talab bo'lib keyin sifatli ta'lim yuzaga kelsin. Bu inklyuziv institutlar bo'lishi kerak. Endi ekstraktiv institutlar sharoitida elita masalan ma'lum darajada ta'limni ko'paytirishdan yoki xalqni ta'lim bilan ta'minlashdan manfaatdor bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Ma'lum bir darajada masalan ta'limga e'tibor berish mumkin. Lekin u holatda ko'pincha nima bo'ladi? Albatta ekstraktiv institutlarda o'sha institutlardan manfaatdor yoki uni boshqaradigan elita har doim o'ziga o'sha ekstraktiv institutlarni, ya'ni bardavom qiladigan va o'sha status quo'ni saqlab turadigan kadrlarni yetishtirishdan manfaatdorda. Ya'ni u o'ziga kelajakda tahdid bo'lish mumkin bo'lgan, masalan, tanqidiy fikrlash yaxshi bo'lgan, kelajakda uni o'sha rejimni savol ostiga olish mumkin bo'lgan insonlarni yetishtirish manfaatdor bo'lmaydi-da. Shuning uchun ham sifatli ta'limni ekstraktiv institutlar sharoitida sifatli ta'limni rivojlantirib, keyin bu inklyuziv institutga o'tishi mumkinmi desa, bunga men shubha bilan qarayman. Qiyin narsa. Albatta masalan ma'lum darajada ma'lum sohalarda ta'lim yaxshi ta'lim berilishi mumkin, masalan o'sha nima desa bo'ladi, ekstraktiv institutlarni davom etishiga xizmat qiladigan kadrlarni yetishtirish mumkin, yaxshi injenerlar yoki boshqalarni. Lekin jiddiy ma'noda agar tanqidiy fikrlashga qodir bo'lgan, jiddiy ma'noda har tomonlama sifatli ta'limni ekstraktiv institutlar sharoitida yuzaga keltirish mumkinmi desa, bu biroz qiyinroq masala bo'lsa kerak. Jahongir, siz nima deb o'ylaysiz? Umuman olganda Meksikaning fikriga qo'shilaman, ya'ni bunga SSRni misol keltirish mumkin. Ya'ni sovuq urush davridagi AQSh va SSR qarama-qarshiligida SSRda ta'lim juda o'zgarishga qattiq qo'llik tizim bilan birga juda yaxshi yo'lga qo'yilgan edi. Ta'limga juda katta e'tibor berilgan. Masalan, o'sha davrdagi matematik fiziklarni ko'rishimiz mumkin-da. Lekin buni real ta'limni real natijasi, masalan, G'arbga o'xshagan startaplarni yo'lga qo'yilganligini o'ziga yarasha nima deydi? Tez, ya'ni chunki ekstraktiv siyosiy institutda mumkin, ya'ni SSR tuzumida mumkin masada mulkiy tabaqalanishni yuzaga kelib qolish. Ya'ni bundan manfaatdor emas edi-da partiya hokimiyati. Faqat o'sha tizimda, ya'ni kommunistik mafkuraga mos emas deb hisoblanardi-da. Ya'ni sof ekstraktiv institut tufayli mana haligacha sobiq sovet davlatlarida matematik va fiziklarning o'rni katta. Sanan kerak bo'lsa, nima rossiyalik Novosibirsk oligoxni nima deydi, Rossiyadagi matematik olimlarning Yevropa yoki Amerikani kosmik nima deydi, stansiyalar yoki
NASA'lardagi NASA bilan hamkorlikda ularni tahlillari, modellari juda katta o'rin tutadi. Lekin buni sof nima deydi, o'sha to'g'ri aytdilar, tanqidiy fikrlash asosida o'ziga yarasha yarata olish shu bilan birgalikda mavjud tizimga texnologiyalarni butunlay yangi texnologiyalarni taklif qilishi undan manfaatdor bo'lmagan. Ekstraktivistlar manfaatdor bo'lmaydi. Ular ta'limni o'ziga yarasha ekstraktiv sinistlar ta'limga nima uchun e'tibor beradi? Ya'ni o'zini legitimligini kuchaytirish uchun e'tibor beradi. Ya'ni legitim bilamizki, legallik bu qonuniy sanaganlik, legitimlik ya'ni munosib deb hisoblash. Ya'ni ekstraktiv sinistlar o'zini aholi, ya'ni jamoatchilik oldida o'zining nima uchun mana ishlayotganini ko'rsatish uchun deydi-ku. Ya'ni munosibligini mana jamiyat uchun harakat qilyapman. Ta'limni yaxshi rivojlantiryapman deydi. Lekin bundan sof manfaatdor bo'lmaydi-da. Ya'ni va ikkinchidan bo'lsa, u o'ziga sodiq va ta'limga e'tibor berishdan yana bitta manfaati o'ziga sodiq bo'lgan. Birinchi o'rinda sodiq bo'lgan qatnamni chiqarish bo'ladi. Men to'ldiradigan bo'lsam, ozgina. Mana innovar hali savol berdingiz-ku, shunga ham bog'lab ketmoqchiman. Legitimlik dedilar unga ham. Innovatsiyalardan nimaga qo'rqadi? Mana masalan, sifatli ta'limni asosiy vazifalaridan biri aynan shu yangicha fikrlashga, doimiy nelik yangi g'oyalarni yaratishga qodir bo'lgan o'sha innovatsiyalar har sohada masalan innovativ deylik fikrlash deymiz-ku, innovatsiyalarni yaratishga qodir bo'lgan insonlarni yetishtirish masalan g'oyalar masalalardan bittasi. Sifatli ta'limni yoki ko'rishimiz mumkin natijasini shunaqa narsalarda. Ekstraktiv institutlar sharoitida qanaqa bo'ladi? Odatda davlat ko'p sohada najotkor sifatida ko'riladi-da. Ya'ni shunaqa singdirishga harakat qilinadi. Va masalan ko'radigan bo'lsak, ekstraktiv institutlarga ega bo'lgan mamlakatlarning ko'pida davlat hajmi juda katta bo'ladi, byurokratiya katta bo'ladi. Ya'ni davlatda juda ko'p odam davlat organlarida ishlaydi. Davlat bozorga aralashuvi katta bo'ladi masalan. Bunda nima bo'ladi? Albatta, davlat legitimligini shu orqali ta'minlashga harakat qiladi. Ya'ni mana masalan, men juda ko'p odamga ish beryapman. Agar deylik, odamlarda ishsizlik ko'payib ketadigan bo'lsa, o'zlarida davlat legitimligi turadi. Chunki davlatda har doim sohada bu bizni ish bilan ta'minlab turgan davlat degan tushuncha bor-da odamlarda. Endi savol qiling, agar chunki davlat hamma narsada bizga yordam beradigan davlatning elitami? Endi bu yerda ko'pincha davlat bilan elita bitta narsa deb tushuniladi bu holatda. Ya'ni elita o'zini davlat sifatida ko'radi. Ya'ni shuning uchun ya'ni o'sha davlat shunaqa narsa. Endi agar inklyuziv anaqalarni oladigan bo'lsak, inklyuziv institutlarga ega bo'lgan mamlakatni oladigan bo'lsak, masalan, demokratik mamlakatlarni oladigan bo'lsak, u yerda nima bo'ladi? Odatda qanaqa holat? Yetti davlat bu hamma narsani boshqaradigan, hamma sohada najotkor sifatida ko'rilmaydi va odamlar biladi davlatni funksiyalari nimadan iborat, nimaga davlatni qo'lida, nimalar davlatga bog'liq emas. Masalan, davlat hamma sohada odamlar ish bilan ta'minlashga majbur sifatida ko'rilmaydi, qaralmaydi. Buni ko'pincha bozor hal qiladi. Bozor munosabatlari hal qiladi va bu yerda o'z-o'zidan biladiki, nima uchun davlat legitimligiga unchalik putur yetmaydi agar bo'lsa ham, masalan, innovatsiyalar tufayli o'sha creative destruction degan hali bunyodkor buzg'unchilik tufayli ma'lum bir sohalarda odamlar ishsiz qolsa ham, biladiki odamlar ertaga bu davlat emas, meni ish bilan ta'minlashga mas'ul. Bu narsani bilgani uchun odamlar davlatni o'z-o'zidan javobgar qilmaydi va nima qiladi? Buna holatlarda odamlarda qanaqa rag'bat bo'ladi? Demak, o'sha ishsizligini ishsiz qolish mumkinligini bilib turib, demak, boshqa sohaga o'tishga, ish qidirishga yoki o'zini ustida ishlab, masalan, yangi texnologiyani o'zlashtirib, masalan, ma'lum darajada investitsiya qilib, o'sha yangi texnologiya asosida ishlashga harakat qiladi. O'z-o'zida rag'batlar boshqacha ishlaydi bu yerda. Endi ekstrakt institutlar sharoitida unaqa emas. Davlat ish bilan ta'minlash kerak, ishsiz qolsam davlat aybdor degan narsa bizga keladi. Shuning uchun davlat ko'p narsani legitimlik, ko'p narsani anaqa sifatda ko'radi. Boshqaruvchi ko'p narsani qilib berishga bo'lgan aslida davlat. Shuning uchun ham bunaqa narsalar iqtisodiy, masalan, ishsizlik boshqa narsalar hammasi davlatniki legitimligiga putur yetkazishi mumkin. O'shaning uchun investitsiyalardan juda qo'rqishadi ular. Bunaqa holatda esa inklyuziv sharoitlarda biladi odamlar, davlat bu narsaga mas'ul emas. Ya'ni men o'zim bo'lishim mumkin. Harakat qilishim kerak. Hozir biz aniq qilmoqchi edim. Hozir Bestek aytganlarida yodimga ham tushdi shu masala bo'yicha aytmoqchi edim. Menga yaqinda Behzod Hoshimovni kanalda ham yaxshi post chiqqan dedi. Ya'ni eng asosiy ya'ni shu masalada, ya'ni birinchi o'rinda davlatni ish bilan ta'minlash yoki unga mas'ulligida emas deganda, ya'ni o'sha yerda bir fikr yodimga keldi, Li Kuan Yu'ni bir fikri bor edi. Biz insonlarga baliq emas degan o'sharga baliq tutishni o'rgatishimiz kerak deganda-da, ya'ni haqiqiy.
Yani en asosiyisi balık kütüdügen katnamlarının kançı kubligi ve davlatını ham malum fırsatta uzun legitimliğin tamamlaştığı için balık bir işe tayyorligi bu sof ekstraktif siyosi insanlar şekillengenden de oldu bir adı. Bu halatta revojeniş derecesi albatta pas buladı. Çünkü o bir yetken balık bu budjet hesabıdan yani o şey halkın pulu hesabıdan buladık. O halkın pulu bulsa o fakat malum bir katnam giymez. O şeraitlerde yaratıcıların asosiyisi cemiyatını revojeniş ki halkı birmeydigen tizimde yaratıcı deyip hesablayımız de. Hakiki revojeniş ki bu kitabdaki en asosiy gaye ham inklüzif siyosi insanlarda yani davlat cemiyat revojeniş ki halkı birmeydigen derecede buluş gerek. Ve onu mana buluşu mümkün. O da oli hakem mesela sud vazifesi. En asosiy vazifelerden biri. Ve nima deydi? O'ta jamiyatning iqtisodiy jihatdan nochor qatnamlariga yordam berishi mumkin degan. Bu ikkita asosiy qatnam bor bilamizki, bu nima? Bu nogironlar qatnami bor va o'ta iqtisodiy og'ir ahvol. Lekin qolgan qatnamlarga nisbatan imtiyozni berilmasligi, ya'ni bir xil qatnamga nisbatan imtiyozlarning qancha berilishi deydi. Bu davlatning o'ziga yarasha ekstraktiv siyosiy institutlarga yaqinlashishiga olib keladi deb o'ylayman. Shuning uchun ham davlat ish bilan ta'minlamasligi emas, balki ishsizlikni kamayishiga xizmat qiluvchi mana tadbirkorlikni rivojlanishiga, tadbirkorlar qatnamini ko'payishiga yoki o'ziga yarasha startaplar rivojlanishiga xizmat qiluvchi mexanizmlarni joriy qilib qo'yilsa bo'ldi. Shuni o'zi kifoya. Ya'ni xalqning o'zi olib ketadi u yo'qiga. Mamlakatdagi ekstraktiv siyosiy institutlarni qanday qilib inklyuziv siyosiy institutlarga aylantirish mumkin? Avvalo buning uchun bir necha variantlar bor-da. Bu yerda ham aytdik, mualliflar ham aytib o'tadiki, turli tasodifiy holatlar ham bo'ladi deydi o'ziga yarasha. İşte juda ko'p omillar bor deydi, lekin bitta omilni men aytib o'tgan bo'lardim. Men endi shaxsiy fikrim ham, ba'zi ma'lumotlarni ba'zi fikrlarga qo'shilib, ba'zi fikrlarni to'ldirishga harakat qilganman, o'zimning fikrimga kelganda. Masalan, Fransuz inqilobi vaqtida shu holat esimga tushdi. Inson va fuqaro huquqlari deklaratsiyasini qabul qilish to'g'ri kelib qoladi. O'sha qabul qilishmoqchi, bu 3-chi qatnam, 3-chi tabaqa vakillari general shtatdan shu g'oyani ko'tardi. Bu g'oya birinchi asosiy moddalardan biri hech qaysi qatnamda imtiyoz bo'lmasdik. Ya'ni soliq imtiyozlari eng katta imtiyoz edi bu. Ya'ni Fransiyadagi ruhoniylar, hamda aristokratlar, dvoryanlar soliq to'lamasdi. Nechada boy edi ular? Asosiy soliq qatnami mehnatkash xalq, o'sha nima deydi, dehqonlar, hunarmandlar, boshqa qatnamlarni bo'yni deydi. Shu vaqtda shuni g'oyani ko'tarishganida bitta deputat aytdiki, buni amalga oshirsak bizni ko'pchiligimiz dvoryanmiz-ku, soliq to'lashga to'g'ri keladi desa, boshqa dvoryan turib aytadiki, demak biz shundan voz kechamiz. Shu yerda o'rtaga olov qo'lishadi. Olov qo'lishadi. Hamma o'zining o'sha ritsarlik belgilarini, ya'ni bu o'sha aristokratik belgi, natijada bunda soliq to'lamas. Borib olovga tashlashadi. Ya'ni bu o'ziga yarasha passionarlik deyman. Olovli deydi shu narsani o'ziga jihatdan nima deydi? Qaysi so'z bilan aytsa bo'ladi? O'zini baxshida eta olishi o'sha qurbon qila olishi. Qurbon qila olishi mana shu. Va bu masalada buni amalga oshirish uchun eng katta yo'li deb o'ylayman, mana shu hissiy fikrman bu. Konstitutsion o'zgarishlar, ya'ni eng nisbatan tinch yo'l bilan hal bo'ladigan bu holatlarni sof shuni amalga oshiruvchi, bir-birini tiyib turuvchi mexanizmlarni bu qoidalar masalan ko'pchilik aytishi mumkinda bu qanaqa qilib iqtisod bu nima deydi iqtisodiy va siyosiy inklyuziv jihatdan instant joriy etishi mumkin. Juda oson ta'rif bor. Ular ishlatmagan bitta so'z bor. Chunki bu so'zni aslida shuni ma'nosi bilinib turibdi. Bu demokratiya. Demokratiyani to'g'ri masalan nima uchun bu so'zni ishlatishmagan? Ya'ni ko'p ishlatilgani uchun ham nima deydi ta'sir pasaydi-ku ba'zi ahamiyatni. Shuning uchun o'shani ishlatmasdan bu boshqacha tushunchalar bilan aholini nima deydi keng qatnamlarga qilishga harakat qilishganda qamrab olishga. Ya'ni bestseller darajasiga publitsistik usulda tushuntirishga harakat qilishgan ta ilmiy ishlarni soddalashtirishgan mualliflar bunga ko'ra demokratiyaning eng asosiy mohiyati bu hokimiyat bo'linish prinsipi.
Hukumet bunun için prinsipi. Yani hiç kaysa hukumet konun çıkarıcı ve icra aynısı, icra eti uç. Aytadı ki, Montesquieu ham, Voltaire ham, Oşkaram aytadı ki, John Locke ham. İng, uzun vakolatın suistimal kuruluşu katına bir icra eti uç hukumet dedi. Çünkü onu kolu da maliye buladı, onu kolu da hukukunu muhafaza kuruluşu, propaganda, yani talim buluşu mümkün. Resurslar katta kısmı için de buladı. Çünkü onu teyip duruşu, tizimlerini, mekanizmini cari eti alışık. En asosiy fikrimizce o'sha huquqiy, siyosiy huquqiy bo'lishi kerak deb o'ylayman bu islohotlar. Agar siyosiy huquqiy islohotlar to'g'ri o'rnatilsa va iqtisodiy inklyuziv institutlar joriy etilsa, iqtisodchilar uchun, ya'ni iqtisodiy soha vakillari uchun bu faqat foyda keltirilardi. Ular iqtisodchilar nimani xohlarligi bir boshida ko'rsatib, boshda fikrini aytdilardi Bekizat aka. Avval iqtisod, keyin siyosat dedilardi. Ya'ni o gap bor, aslida bu siyosat, siyosiy islohotlar ham birinchi bo'lish kerak edilar. O'sha fikrni to'g'ri aytmoqchi edim. Ya'ni bu yerda o'zi ma'nosi iqtisod mafkuradan xoli bo'lish kerak degan ma'no bor-ku. Ya'ni iqtisodchilar uchun eng muhimi siyosatchilarni aralashmasligida iqtisodga. İqtisodga. Ularni ishlariga, tadbirkorlik faoliyatlariga, buni ta'minlash, uni himoya qiluvchi siyosiy huquqiy mexanizmni joriy etilishdi. Ya'ni jamiyat davlatni qonunga rioya qilinayotgan, qilinmayotganini tekshirish kerak. Tekshirib tura olish kerak. Jamoatchilik nazorati. Misol aytishimiz mumkin, bir necha yil oldin Makron kimunishni endi prezident bo'lgan vaqtida Fransiya ichki ishlar vaziri lavozimiga o'zini o'sha yangi Fransiya ichki ishlar vaziri o'zini ikkita qizini kotibalikka olgan. Ichki ishlar vazirini kotibasi bu endi shundan so'ng bu jurnalistlar buni chiqarishgan, jamoatchilikka ma'lum qilishgan. Bundan so'ng Fransiyada namoyishlar va juda katta noroziliklar bo'lib ketdi. Fransa chiqib yedi. Demak, shu lavozimga kirish shu ichki ishlar vazirini kotibasi bo'lish uchun uni faqat qiz bo'lish kerak ekanda, qolgan 70 ming fransuz taxminan 70 ming fransuz qizi munosib emas ekanda deyshti. Ya'ni bu sof mana inklyuziv siyosiy institut joriy etilgan natijasida, bosim natijasida 2 haftadan so'ng ariza yozib lavozimdan ketdi va uning siyosiy karyerasiga xotima bo'ldi. To'g'ri, bitta inson siyosiy bu, balki u qizlar haqiqiy unga munosib bo'lgandir, lekin ularni bu lavozimga kelishi inklyuziv bo'lmadi-da, ekstraktiv asosda, manfaat asosda bo'ldi. Natijada bitta vazirning siyosiy karyerasiga xotima yasaldi. Natijada bundan keyingi siyosatchilar, shu lavozimga kelishi mumkin bo'lgan siyosatchilar o'ziga yarasha xulosa chiqardiki, o'zlarini ularni tiyib turuvchi mexanizm borligini his qilishdi. Shuning uchun ham men asosiy fikrim siyosiy huquqiy islohotlar amalga oshirilishi kerak va bunda ayniqsa jamoatchilikni faolligi va jamoatchilikka tayinishi lozim deyman. Ya'ni qonunlarni bu boshqa davlatlarga yoki nima deydan unda turishi uchun, internetda turishi uchun yoki huquq darslarida foydalanish uchun emas. Uni amalga oshirish uchun kerak va bunda endi savol shu ekstraktiv institutlar qanday qilib inklyuzivga aylantirish mumkin deb berdingiz. Bu undan rostdan mushkul savol, ya'ni aniq bir mana shunaqa qilib aylantirish mumkin deb javob berib bo'lmaydi. Endi inklyuziv institutlar, inklyuziv masalan siyosiy inklyuziv siyosiy institutlarni elementlari o'sha Jahongir aytgandagi demokratiya, huquq ustuvorligi, tip o'zaro tip turish mexanizmi, ya'ni demokratiya mana aslida mualliflari buni demokratiya shunchaki demagani sababi aslida siyosiy institutlar degani demokratiyadan kengroq tushuncha, ya'ni inklyuziv siyosiy institutlar degani demokratiyadan kengroq tushuncha. Masalan, misol keltirishadi 17 asrda o'sha Angliyada shonli inqilobdan keyin inklyuziv institutlar vujudga kelishi. Bu yerda Angliyada hali demokratiya yo'q edi, hali monarxiya tizimi. Lekin inklyuziv institutlar vujudga kelishni boshladi. Ya'ni inklyuziv institutlarga kengroq sifatda qarashadi va u demokratiya o'sha inklyuziv institutlarni bir ko'rinishi. Demokratiya huquq ustuvorligi, o'sha boshqa nima desa bo'ladi, aholining keng qatlamlarini o'sha siyosiy hayotda ishtirok etishini ta'minlab turuvchi turli mexanizmlar bo'lishi mumkin. Demak, o'zaro tik turuvchi mexanizm, masalan, mustaqil sud tizimi, ijro hokimiyatini cheklab turuvchi, masalan, o'sha yoki tiyib turuvchi, nazorat qiluvchi
kuchlar masalan qonun chiqaruvchi va tuz tizimi o'zaro. Demak, bular o'sha mexanizmlar hammasi siyosiy inklyuziv institutlarga misol bo'la oladi. Endi ekstraktiv institutlar qanaqa qilib inklyuziga aylanishi mumkin? Bu qiyin savol. Endi masalan aylanishi mumkinmi yoki qaysi tarafga qarab ketilyapti degan savol bo'ladigan bo'lsa, bu narsani aniq javob berish qiyin, lekin shartli ravishda masalan hech mumkin. Ya'ni bu savolga javob berish uchun shu savolga javob berish kerak. Masalan, bo'layotgan o'zgarishlar, islohotlar o'sha siyosiy inklyuzivlikka, ya'ni aholining ko'proq qismini siyosiy hayotda o'sha teng ishtirok etishiga samiya yaratyaptimi yoki yo'qmi? Ya'ni u yoqqa qarab ketyaptimi, bu yoqqami yoki aksinchami? Tiyib turish, o'zaro tiyib turish mexanizmlarini vujudga keltiryaptimi yoki aksincha faqatgina bitta hokimiyatni kuchaytirib, qolganlarni yana ham kuchsizlantiryaptimi? Mana shu savolga javob bersak, demak, qaysi yo'nalishga qarab, qaysi tarafga qarab ketayotganimizni taxmin qilish mumkin. Ya'ni bu o'z ancha qiyin anaqa savol va aniq bir formulasi yo'q inklyuzivga o'tishni. O'sha aytilgandek, kritik burilish nuqtalari va u yerdan kim qaysi guruhlar qanday g'olib chiqishi yoki aholi bundan qanday o'sha xalq foydalanib qolishi va ma'lum tarixiy shart-sharoitlarni hammasini interaksiyasi, ya'ni o'shalarni to'qnashishi yoki munosabatida yuzaga keladigan narsa. Va lekin doimiy nima bo'lishi kerak? Siyosiy albatta siyosiy inklyuzivlik birinchi bo'ladi degan narsani tushunib oldikmi? Demak, intilish o'sha tarafga qarab bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ya'ni demakki, siyosiy jihatdan aksi bo'lishi kerak. Siyosiylashish kerak xalq. Siyosiy hayotda yaxshi ishtirok etishga harakat qilish kerak va o'sha bitta hokimiyatni kuchayib ketishiga yo'l qo'ymaslik uchun o'zaro tiyib turuvchi mexanizmlarni joriy qilish uchun, masalan, agar nima kerak bo'lsa, o'sha narsani qilishga harakat qilish kerak. Hozir bitta nuqtani besga kelibdi, yaxshi fikrni eslatirardi menga. Juda ya'ni bitta fikr bor-ku, siyosat bu flos o'yin deydigan tushuncha bor-ku. Buni juda ko'pchilik aytadiki, buni shuna keng tarqalgan gap bor siyosat shunorasida. Bu fikrni o'z siyosatchidan o'zi chiqaradi deb. Ya'ni siyosatchilar bu gap orqali, ya'ni apolitizatsiya deyiladi, ya'ni siyosiylashish, o'sha ya'ni ya'ni bu bundan maqsad, ya'ni unga qancha kamroq siyosatga odam qiziqsa, shuncha boshqarish oson bo'ladi. Ya'ni juda ko'p holatlarda borki, agar aholi siyosatga qiziqsa, uni nimalar bo'layotganini oldindan nima deydi, his qilib, jarayon va mustaqil fikrga ega bo'ladi. Mustaqil fikrga ega bo'lganlarini bo'lsa, turli ularga ular manfaatiga xizmat qilmaydigan o'ziga yarasha ekstraktiv nimalarni qarorlarni amalga oshirish qiyin bo'ladi-da. Aholi manfaatlariga xizmat qilmaydigan, kerak bo'lsa qarama-qarshi bo'lgan qarorlarni amalga oshirish, joriy etish nisbatan oson bo'ladi. Siyosiylashmagan, siyosatga qiziqmaydigan aholi qatlami orasida. Mana bir misol aytishimiz mumkinki, Rossiya Federatsiyasidagi aholini siyosatdan uzoqdaligi mana shunday o'zgarishi urushga sabab bo'ldi deyishadi. Ya'ni agar hozir juda ko'pchilik Rossiya Federatsiyasi mana ijtimoiy tarmoqlarni ko'ramizki, to'g'ri siyosiy, masalan, Kats deymizmi, u Xodorkovskiy deymizmi, Meduzami deymiz, aholini keskin ilgarigidan ko'ra 2-3 barobar ko'proq siyosiy nimalarga qiziqish borishi, islohotlarga, siyosatchilar fikrlariga qiziqib to'planishi sabab bo'lyapti. Bu ham o'zgarishi ijobiy holat. Yo, urush ijobiy holat emas albatta, lekin ular keyin oxir mana nisbatan majbur qildi rus Rossiya aholisini siyosatga qiziqtirishga. Ya'ni siyosat bu shunday tushunchaki, aholi qancha kengroq qamrab olinsa, u shunchalik demokratlashadi, insonparvarlashadi. Agar qancha u aholining keng qatlamlari undan uzoqlashsa va unga qiziqmay qo'yishsa, u aholi manfaatlariga xizmat qilmay qo'yishi mumkin. O'sha mamlakatda amalga oshirilayotgan siyosiy jarayonlar, siyosat, ijtimoiy siyosiy voqealar. Jahongir aka, Behzod aka, vaqt ajratib kelganingizga va mazmunli suhbat uchun sizlarga kattakon rahmat. Suhbatimiz yakuniga yetdi. Azizlar, siz Xabar.uz'ni intervyu dasturini tomosha qildingiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.